Bugun 30 kilolik qo'zini yeb beraman. Aka o'zi yemagan bitta narsasi qoldi boru. Ketdi. Shu bola bir kun portlab ketmasalar bo'ldi. Bu joyda Surxondaryodan olib kelingan qo'ylardan har xil taomlar tayyorlashar ekan. Qoling vaguri, qoling qozon kabob, xullas vibir ko'p. Shu bola har xil narsadan ozginadan aytdilar. Qozon kabob ko'rinishi yaxshi, porsiyasi ham dobri ekan. Bilasizlar, men diyetadaman. Shuning uchun qo'y go'shtini salat bargiga o'rab yedim. Salat bargi ozishga ancha muncha yordam beradi. Vagonini bo'lsa, hali yog'i olishga ulgurilmagan qo'zilardan tayyorlashar ekan. Menimcha bu semirtirmasa kerak-a. Vagurining ko'rinishi chotki, koreyalar ham sochning, lekin men mol go'shtidan tayyorlangan jiz edim. Go'shtlari yumshoq mayin bo'lib pishgan, tuzlamalari ham joyida. Agar issiq kunda issiq ovqat ketmaydi desanglar, tojikcha qurtoba taomini ham topsanglar bo'ladi. Ko'rinishda mani yeginda o'tdi. Mazasi ham yomon emas. Ayniqsa ichidagi patirlari bilan zig'ir yog'li ajoyib ta'm hosil qilgan. Tavsiya qilaman, albatta yeb ko'ring. Klassika sevadiganlarga uyg'urcha lamon deysman. To'y oshimi, Surxon somsasimi, hammasidan bor. O'tiradigan joylari ham chiroyli. Manzil Kelesga kirishinglar bilan Karmashkada, masjid yonida. Surxon milliy taomlar. Vizoni Go'shxo'r o'rtog'iga yuborib qo'yamiz. Aniq lokatsiya Telegram kanalda.